Salom aziz o'quvchilar, Scratchda dasturlar yaratishni davom ettiramiz. Ushbu darsda pen uskunasi nima ekanligi va undan foydalanish kabi ko'nikmalarni rivojlantiramiz. Scratchda shakl chizish uchun pen uskunasidan foydalaniladi. Masalan, qandolatchilik do'koni uchun Xorazqand logotipining shakllarini chizish uchun pen uskunasidan foydalanish yetarli bo'ladi. Ushbu mavzuda demak, biz pen uskunasidan foydalanishni o'rganamiz. Va buning uchun biz avvalgi darsimizda kirganimizdek Scratch dasturiga kirishimiz kerak bo'ladi. O'zingiz xohlagan brauzer orqali. Ekranda tasvir chiqishi uchun sprite dan foydalansa bo'ladi. Ushbu sprite yordamida demak tasvirni chiqaramiz. Pen uskunasini topish uchun Codes ro'yxatidagi Extensions tugmasi bosiladi. Demak, ushbu kod ro'yxatida menyular ro'yxati va eng pastida bu yerda extensions bor. Ushbu tugma bosiladi va bu yerda penni qo'shishimiz kerak bo'ladi. Penni ham qo'shib oldik. Bu yerda ko'rib turganingizdek har xil bloklar bor va bu yerda birinchi biz ishlatadigan blok bu pen down bloki, ya'ni chizishni boshlash bloki. Sprite-ga chizishni boshlashni bildiradi. Ushbu sprite-imizga İkinci blokumuz bu pen up. Bu sprite'ki çizişini toxtatışını bildiradi. Ve oldingi çiziklerini alıp taşlash kerak bo'lsa, har bir dasturning boshida erase all blokidan foydalanamiz. Oldingi çizilgan yoki umuman çizilgan tasvirlarni alıp taşlash uchun biz ushbu blok yordamida hamma tasvirlarni olib tashlaymiz. Kelinglar, ushbu bloklarni ishlashini tekshirib ko'ramiz. Demak, buning uchun biz events menyusidan when green flag clicked blokini olib qo'yamiz. Keyin esa kelinglar ushbu pen yordamida pen down qilib move 50 qadam oldinga harakatlanishni qo'yamiz. Va yashil bayroqchani bossak, ushbu sprite'imiz 50 qadam oldinga harakatlanib, bizga chiziqni chizadi, ya'ni tasvir chizadi. Yana bossak, yana tasvir chiziladi. Va davom etadi. 0 ni qo'yamiz va erase all ni ishlatib ko'ramiz, kelinglar. Bu yerda pen uskunasini bosib, ya'ni pen menyusini bosib, erase all ni bosamiz. Va bu yerda chiziq o'chib ketishi kerak va bosh xatdan shu yerdan boshlab chiziq chizilishi kerak. Tekshirib ko'ramiz. Ko'rishingiz mumkin. Bu yerda biroz bizning bloklar tez ishlab ketmoqda. Buning uchun biz sekinroq ishlab nima bajarilayotganini ko'rishimiz uchun biz avvalgi darsimizda qilganimizdek control menyusidan wait blokini olib shu yerga joylashtiramiz. Demak, xuddi shunday va bosh xatdan tekshirib ko'ramiz endi. Ko'rishingiz mumkin. Bundan avval esa bizning sprite'imiz xuddi ushbu chiziq bilan birga harakatlanayotgandek bo'lgan edi. Hozir esa biz farqni ko'rishimiz mumkin. Birinchi chiziqni o'chirmoqda va 50 qadam oldinga harakatlanib chiziq chizmoqda. Endi 4-chi amaliy ko'nikmaning, ya'ni 4-chi mavzuning 3-ta mashg'ulotini bajarib ko'ramiz. Birinchisi, sprite'da 100 qadam uzunlikdagi to'g'ri chiziq chizing. Pen down blokini qo'ying va 100 qadam yurish blokini joylang. Dasturni ishga tushiring. Sprite o'zidan keyin chiziq qoldirishi kerak. Bu juda ham oson. Demak, hozirgi bajargan qilgan mashg'ulotimizdek xuddi shunday qilib
bajaramiz. Events menyusidan WinGrafy Clicked blokini joylashtiramiz. Keyin esa pen menyusidan pen down'ni olib shu yerga joylashtiramiz. Va motion menyusidan biz 100 qadam harakatlantirishimiz kerak sprite'imizni. Ya bu yerga 100 ni kiritamiz. Demak, sprite'imizni ixtiyoriy joyga qo'yib olishimiz mumkin. Va albatta erase all qilib, chiziqlar kerak emas bo'lgan chiziqlarni olib tashlaymiz. Va ushbu yashil bayroqchani bosib tekshirishimiz mumkin. Sprite'imiz 100 qadam oldinga harakatlanib va chiziq ham shu 100 qadam chiziladi. Ko'rishingiz mumkin. Endi esa ikkinchi mashg'ulot. Chiziq chizishni mashq qiling. Sprite quyidagi algoritmni amalga oshirsin. Pen down bloki joylash. Oldingi 100 qadam yurish. 90 daraja chapga burilish. Oldingi 50 qadam yurish. 90 daraja chapga burilish. Oldingi 50 qadam yurish. 90 daraja o'ngga burilish. Oldingi 50 qadam yurish. 90 daraja chapga burilish. Oldingi 50 qadam yurish va so'nggi pen up bloki joylang. Chunki bizning ushbu blokimiz chizishda to'xtashi kerak. Demak, erase all qilamiz. Sprite'imizni shu yerga joylashtirsak ham bo'ladi. Va ushbu when green flag clicked bloki qolsa ham bo'ladi. Keyin esa pen down blokini joylashtiramiz. Keyin esa motion menyusidan ushbu move blokini olib shu yerga joylashtiramiz. Ushbu move bloki bizga yana 4 marta kerak bo'ladi. Shuning uchun duplicate qilib keling 50 qilib yozib olamiz. 4 marta kerak bo'ladi. Birinchisi 100 qadam oldinga harakatlanish kerak. Keyin esa chapga 90 daraja. Buni ham yana 2 marta olib olamiz. Chapga 90 daraja burish kerak. Oldinga 50 qadam yurish kerak. Yana chapga 90 daraja. Oldinga yana 50 qadam. Keyin esa o'ngga 90 daraja. 90 daraja. Keyin yana oldinga 50 qadam, yana 90 daraja chapga va yana 50 qadam oldinga. Va oxirida pen menyusidan pen up blokini joylashtiramiz. Va ishlashni tekshirib ko'ramiz. Yashil bayroqchani bossak, xuddi shunday tasvir bo'lishi kerak va yana bossak Tetris'da bir figura bor edi. Ushbu figuraga o'xshagan tasvir bo'lishi kerak. Va zina shakliga ham o'xshaydi. Erase all qilib, yana tekshirib ko'ramiz. Ushbu ketma-ketlik juda ham tez bajarilmoqda. Buni sekinlashtirish maqsadida albatta control menyusidan weight bloklarni joylashtirib chiqsak bo'ladi. Demak, move 100 steps, ya'ni 100 qadamdan keyin joylashtiramiz va har bitta ushbu harakat bloklarini orasiga joylashtirib chiqamiz. Demak, ushbu direction 90 qilamiz. Erase all qilib kerakmas bo'lgan tasvirlarni olib tashlaymiz. Va sizning bloklar xuddi shunday ko'rinishga ega bo'lishi kerak. Yaxshilab tekshirib chiqing boshidan oxirigacha. Va endi esa yashil bayroqchani bosib ishga tushiramiz va birma-bir bizga
ushbu sprite'imiz qanday harakat bajarayotganini ko'rsatishi kerak. Ko'rdingiz, yana bir marta bosib yuboramiz. Xuddi shunday. Sizda ham xuddi shunday tasvir chiqishi kerak. Albatta tekshirib ko'ring, o'xshamagan bo'lsa, bloklarni yana boshqatdan terib chiqishingiz mumkin. Bu ikkinchi mashg'ulot edi. Endi esa uchinchi mashg'ulot. Sprite yordamida quyidagi algoritmni amalga oshiring. Pen down blokini joylang. 5 marta takrorlash bloki, 90 daraja chapga burilish, oldingi 50 qadam yurish, 90 daraja o'ngga burilish, oldingi 50 qadam yurish va oxirida pen up blokini joylang. Va maslahat, har bir spriteing harakatini ko'rish uchun albatta hozir joylaganimizdek wait blokini joylashimiz kerak. Demak, erase all qilamiz. Spriteni taxminan shu yerga joylang. Va birinchi bo'lib pen menyusida pen down blokini joylashimiz kerak. Events menyusidan albatta shu ham kerak. When green flag click it. Keyin control menyusidan repeat 5 marta qilib yozib olamiz. Motion menyusidan esa chapga 90 daraja burilish, 50 qadam oldinga 2 marta yozib olamiz. Va o'ngga 90 daraja burish. Xuddi shunday ketma-ketlikda joylashishingiz kerak. Adashib ketmang. Va ushbu harakatlar bloklarini orasiga albatta weightni ham joylang. Chunki hozir biz ko'rmay qolishimiz mumkin qanday bajarilganligini. Va ushbu harakatlarni 5 marta qaytarilishi uchun albatta repeat blokini ham joyladik va yashil bayroqchani bosib tekshirib ko'rishimiz mumkin. Sizda ham xuddi shu zina ko'rinishidagi tasvir chiqishi kerak. Erase o'g'i qilib, yana boshqatdan tekshirib ko'ramiz. Agarda spriteingiz juda ham sekin harakatlanayotganini sezsangiz, bu yerda vaqtini o'zgartirsangiz ham bo'ladi. Vaqtini o'zgartirish uchun bu yerda wait 1 ni o'rniga misol uchun kelinglar 05 kiritamiz. Siz 02 yoki 03 kiritsangiz ham bo'ladi. Unda juda ham tez bo'ladi. Erase all qilib, tasvirni o'chirib tashlab, boshqatdan yana tekshirib ko'ramiz. Ko'rishingiz mumkin, tasvir biroz tezroq chizilmoqda. Ushbu mashg'ulotni to'g'ri bajargan bo'lsangiz, barakalla. Agar o'xshamagan bo'lsa, xuddi shunday siz ham boshidan qilib ko'ring. Albatta o'xshashi kerak va o'zingiz mustaqil ravishda boshqa yana tasvirlar chizib ko'rishingiz mumkin. Bu o'zingizning fantaziyangizga bog'liq. Scratch dasturida pen uskunasidan foydalanish mavzusi yakuniy loyihani ishlab chiqish uchun sizga yordam beradi. Shuning uchun mavzuni tushunishingizni yaxshilash uchun ushbu darsni bir necha marta ko'rib chiqish kerak bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.